Poytaxtimizning eng navqiron koshonasi Humo Arena bugun yoshlik, beg'uborlik iforiga chulg'angan. Baxt timsoli bilan ataluvchi sport va san'at ahliga o'z bag'ridan joy beruvchi Humo Arena muz saroyi bugungi sana munosabati bilan yana bir tantanaga shohid bo'lmoqda. Arenada yoshlar kunining asosiy tadbiri gala konsert bo'lib o'tmoqda. Bu yilgi ayyomni yoshlar katta natijalar, muvaffaqiyatlar bilan qarshi olishyapti. Ular orasida xalqaro fan olimpiadalari, sport musobaqalari g'oliblari bor. Ular orasida yurt ravnaqiga o'zining munosib hissasini qo'shayotgani uchun munosib rag'bat topgan va uning hissini bugun tuygan yoshlar ham talaygina. Bayram tadbiri avvalida O'zbekiston Respublikasi prezidentining yoshlarga bayram tabrigi o'qib eshitildi. Turli sohalarda samarali faoliyat yuritayotgan, yuqori natijalarga erishib, tengdoshlariga o'rnak bo'layotgan bir guruh yoshlar taqdirlandi. Yana bir guruh yigitlarga Mart o'g'lon davlat mukofoti topshirildi. Sizlar bilan olqishlab qo'yamiz va mana shunday. Mana o'zim hozirda matematika instituti 1-bosqich tayinch doktoranturasida ta'lim olmoqdaman. Shu paytgacha 2 karra dasturlash bo'yicha jahon chempionati chorak finalda g'oliblikni 2017 yil Rossiyaning Moskva shahrida bo'lib o'tgan 9-chi xalqaro matematika fan olimpiadasida 250 ishtirokchilar ichida kumush medalga sazovor bo'ldim va bundan tashqari 2018 yil may-iyun oylarida Italiyaning La Sapienza universitetida tashkil etilgan magistrlar almashinuvida faol qatnashib keldik va bundan tashqari ko'pgina 40 ga yaqin xalqaro va O'zbekiston Respublikasi jurnallarida ilmiy maqolalar chop ettirib, o'z ilmiy ishim bo'yicha ingliz tilida ma'ruzalar qilib qatnashishga muvaffaq bo'ldim. Bu mukofot iftixor hissi bilan birgalikda yelkamizga yuksak mas'uliyat hissini bag'ishlaydi. Erishilgan natijalarda to'xtab qolmasdan Xudo xohlasa keyinchalik ham astoydil harakat qilamiz ishlashga, o'zimiz ustimizda ishlashga. Mart o'g'il